Men Robinson Kruzoni hayotiga havas qilaman. O'zi bitta kimsasiz orolda yashagan shu inson oldiga maqsad qo'ygan. Men bu oroldan qachondir chiqib ketaman, o'z yurtimga boraman degan orzu havas bilan yashagan. Qayiqda dengizga olib boraman deb qayiq yasagan. Vaholanki qayiqda olib bora olmagan. Qayiq dengizga bormasa, dengiz qayiqqa keladi deb harakat qilgan. O'rtadan tosh chiqqan. Lekin orzu maqsadlari yo'lida to'xtamadi shu inson. Sabab uni orzularini, uni qo'ygan rejalarini sen buni uddalay olmaysan deb turib yonida. Bu qiyin, bu yerdan chiqib ketish qiyin, imkonsiz deydigan yonida qadrdon do'sti bo'lmagan. Vaqt kelsa qadrdon do'stlaringiz oyog'ingizga boltirib qo'yadi. Sabab buni qilolmaysan, buni uddalash qiyin debda sizni ruhan sindiradi. Do'st borligi yaxshi, lekin sizni maqsadlaringizdan qaytaradigan do'sti borligi qanchalik to'g'ri ekan? Savolda endi bu ham.